Всем добрый день, уважаемые друзья. Рад вас приветствовать, уважаемые коллеги. Здравствуйте. Ассаламу алейкум, Уважаемые друзья, <coughs> ну вот, как и говорила, с 1 октября Республика Узбекистан открывает все границы, то есть воздушные, железнодорожные, то есть вот эти автомобильные, и другие пропускные пункты. Сейчас вам расскажу более подробно, как нужно пересекать границы, каким гражданам, каким странам, какие требования, все это расскажу. Сейчас, уважаемые друзья, выступлю на узбекском языке, а то не терпятся гражданам СНГ. Обязательно потом расскажем на русском языке. Азюрдов Шлармас, hamma biladi xudo xohlasa mana birinchi oktyabrdan kecha bugun ikkinchi oktyabr bo'skecha birinchi oktyabrdan temir yo'llari воздушный yo'llar havo yo'llari yer yo'llari avtomobilный yo'llari hamma пропускной punktlari ochildi o'zbekiston ochdi faqat aziz do'stlar adashmanglar o'zbekiston o rossiya ochgan yo'q граница hamma davlatdan ochdi hozir man sizlarga qanaqa требования qanaqa nimalari granitsani e, пересекать qilayotganda qaysi dokumentlar kerak qaysi hujjatlar kerak qaysi fuqarolarga necha kun turish kerak kimni karantinga o'n to'rt kunga tiqadi kimni tiqmaydi hammasini tushuntirib beraman ko'plaring lekin adashmanglar aziz do'stlar birinchi oktyabrdan o'zbekiston faqat o'zbekiston fuqaro chegarasini ochdi o'zbekiston e, nima shu boshqa vazirlarni vazirlarligi uchta zonaga bo'lgan bu yashil zona sariq zona va qizil zonaga bo'lgan man sizlarga hozir tushuntirib beraman yashil zonaga bu xitoy tailand malayziya yujniy koreya gruziya vengriya finlandiya latviya avstriya yaponiya kiradi nimaga bu yashil zonaga bu davlatlarni kiritilgan aziz do'stlar требования bunga agarda shu davlatlarni fuqarolari o'n to'rt kun oxirgi o'n to'rt kunda shu mana shu davlatda turgan bo'lsa tranzitidan boshqa davlatda turmagan bo'lsa bular o'zbekiston fuqarosi kirgandan keyin chegaradan o'tib kirgandan keyin hech qanaqa test topshirilmaydi hech qanaqa o'n to'rt kun karantinga tiqilmaydi bu faqat yashil zona aziz do'stlar <coughs> keyingisi bu sariq zonamiz sariq zonamizda bu hamma davlatlar yevrosoyuzga kiradigan faqat ispaniya ozarbayjon belarussiya va arabskiy emirati arabistondan kelgan dubaydan kelgan bu sariq zonaga kiradi bu sariq zonadagilarni hozir aytib beraman keyingisi uchinchisi va bu oxirgisi qizil zona bu zonaga hamma qolgan davlatlar kiradi faqat afsus buni ichida ham rossiya bor rossiya bor том числе rossiya bularni требования bu hamma davlatlar bunga ham tojikiston ham kiradi rossiyadan tashqari boshqa qolgan yevrosoyuzdagi davlatlar bu adashmasam o'n ikkitadan ko'proq davlatlar bu vengriya avstriya italiya irlandiya полностью bular sariq zonaga kiradi qizil zonadagi rossiyani aytib bersak hozir ko'p nimaga fuqarolarimizga bu qiynayotgan savol rossiyadan hamma rossiyadan ketaolmaydi o'zimizni chet el fuqarolarimiz o'zbekiston tojikiston fuqarolari e, rossiya fuqarosiga kira olmayapti shuning uchun aytib beramanki требования bularga паспортный контрольda chegaradan o'tgandan keyin обязательно sizlarda albatta spravka berish kerak qo'lingizda уже spravka bo'lishi kerak siz misol uchun agar rossiyadan o'zbekiston fuqarosiga ketsangiz ptsg analiz topshirib koronavirusga отрицательный analiz bo'lishi kerak buni chegaradan o'tib o'tayotganingizda o'zimizni chegarada punktda turadigan xodimlar so'rashadi agar shuni nimangiz bo'lmasa pcr o'tkazadi o'tkazmaydi emas faqat o'zingizni shotingizdan o'sha пропускной bu yerda o'zbekiston nimasida yozilganki пропускной реjimni o'sha yerda aeroportni o'zida nima bo'lar ekan pts topshirasiz koronavirusga topshirib keyin bundan keyin ketib o'n to'rt kun домашних условия o'n to'rt kun uyda o'tirasiz karantinda sizni biron joyga olib borib tiqib qo'ymaydi majburlab o'n üyde, to'rt kun uyda uydan chiqmasdan o'tirishingiz kerak chunki bu koronavirusni testi nimaga o'n to'rt kun deyilgan yani. koronavirusni ptsr testi o'n to'rt kun ichida davomida chiqadi siz misol uchun agarda chegaradan bugun o'tib analizni topshirgan bo'lsangiz o'n to'rt kun ichida ma'lum bo'ladi kasalligingiz koronavirus bormi yo'qmi shuning uchun o'n to'rt kun доmaшний услов uyda гостиница yozilgan lekin majburiy qilib olib borib tiqib qo'yishmaydi shunaqa требованияsi bu Ну, в основном mana shu aziz do'stlar rossiyadan borayotganlar hozir обязательно e, agar siz rossiyadan rossiyadan ketayotgan bo'lsangiz o'zbekistonga пцр справка qo'linglarda bo'lsin bu muomala bo'lmaydi si chegarada bemalol kirdinglar справкani shu analiz javobini ko'rsatdinglar что отрицательной пцр результат анализа и все спокойно uyga borib bemalol 14 to'rt kun ham turmaysizlar keyin agarda endi yəm, pəcər, yəm, çıxmək, bu yerda o'n to'rt kun turmaydi deb aytgan analizi bo'lsa ham boribir o'zbekistonga borganda propusnoy rejimda aytiladi boribir sizda analiz pcr отрицательный bo'lsa ham o'n to'rt kun uydan chiqmay o'tiringda bu рекомендательны xarakteri bo'ladi agarda u topshirilmagan bo'lsa уже обязательно siz o'n to'rt kun uyda turishingiz kerak hamma biladi jarimasi bor shtrafi bor agarda o'n to'rt kun ichida ko'plari militsiya xodimlari hozir o'zbekistonga shunga ishlashyaptiki ko'chada ko'rib qolsa rossiya fuqarosidan kelgan bo'lsangiz agar pasportingiz pechatlarini ko'rsa agar kelganingizda o'n to'rt kun bo'lmagan bo'lsa analizingizni ko'rsatishingiz mumkin analizingiz agarda rossiya fuqarosi yoki boshqa davlatda o'tilgan bo'lsa o'n to'rt kun uyda o'tirishingiz kerak e nimada o'zbekistonda sh таможенный пропускной rеjim punktda o'tilgan bo'lsa o'n to'rt kun uyda o'tirishingiz kerak o'tirmagan bo'lsangiz besh kun gün, olti kundan keyin chiqqan bo'lsangiz sizga jarima tuzishi mumkin aziz do'stlar shunaqa <laughs> agar bironta tushunmagan bo'lsa insonlar fuqarolar bo'lgan bo'lsa aziz do'stlar shu videoni tagida kommentariy yozishingiz mumkin kommentariyaga hamma ko'radi ilojim boricha hamma kommentariyalarga savollarga javob berib o'tman. уважаемые друзья значит коротко объясню короткобвам с 1 октября 2020 года в республику узбекистан можно будет въехать через воздушные железнодорожные, автомобильные пропускные пункты В чем тут подвох, уважаемые друзья? Ну, для въезда есть определенные требования, да? То есть они зависят от того, из какой стороны вы выезжаете, из какой стороны вы, стороны вы приехали. Поэтому власти Узбекистана поделили вот эти страны да, на три зоны. Это получается зеленая зона, желтая зона, ну и красная зона. К сожалению, к великому сожалению, как-то Россия попала в красную зону. Может тогда в период пандемии заболеваемости больше было в Российской Федерации, поэтому она внесли красную зону, хотя отношения дружеские, да, ну здоровье важнее, уважаемые друзья. Поэтому давайте перечислим. В зеленую зону вошли это получается Китай, Таиланд, Малайзия, Южная Корея, Грузия, Венгрия, Финляндия, Латвия, Австрия, Япония. Какие требования для этих зон? То есть для желтой зоны. Требования, если последние 14 дней вы находились в стране из этого списка, да, то вы будете помещены на карантин в Узбекистане. То есть не будете помещены. Ну, так как, наверное, заболеваемость меньше была, либо, не знаю, там, тесты какие-то проходили. То есть не будете помещены. Последние 14 дней. Если вы находились, например, транзитом где-то едете, то есть вы пересекаете из России или из другой страны, да, вы обязательно будете помещены. Следующее. Да, понятно, да, из этой страны, если вы прилетели, спокойно проходите через пропускные пункты и спокойно дальше идете домой. Либо кто отдыхать едет. Дальше идет желтая зона. Это все страны Евросоюза, уважаемые друзья. Кроме Испании, Азербайджан, Беларуси и Арабских Эмиратов, уважаемые друзья. Ну и кроме всех стран это Евросоюза имеете вот это Финляндия, ой, Австрия, Португалия, Люксембург, тут много Евросоюзов, короче. И потом идет Красная зона, в эту, в, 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 в эту зону входят все остальные страны мира полностью. СНГ там, не знаю, Казахстан, Киргизия, Таджикистан, все страны, остальные мира, кроме Евросоюза, да? И которые перечислены в желтую зону, которые входят в, жел... в зеленую зону. В том числе Россия, кстати, в красной зоне, как у меня было, выше мной было сказано. Уважаемые друзья, требования для этих пассажиров из желтой зоны и красной зоны на паспортном контроле следует предъявить справку об отрицательном пцр анализ который уже у вас с вами, вами сдан будет в России, грубо говоря, вот из России вы улетаете в Республику Узбекистан, вы где-то за три дня должны сдать ПЦР, но сроки не указаны, да, можете вообще за один день, потому что ПЦР готовится минимум, ну от одного до трех дней, короче, поэтому вам надо будет за три дня сдать анализ методом ПЦР, у вас будет справка, то есть результат анализа ПЦР отрицательный. это им обязательно иметь при себе и когда вы заезжаете ну то есть пропускной режим вы предъявляете данную справку если вы не сдавали этот тест вам необходимо будет у вас наблюдается симптомы коронавируса то вы должны сдать это прям там пробу за свой счет в, в пункте пропуска то есть да после чего вы будете допущены на территории Республики узбекистан ну и потом Узбекистан и направлен то есть, на самоизоляцию в домашних условиях. То есть, вы, если вы сдаете ПЦР, тест ПЦР, то есть анализы да, на пропускном пункте, да, вам выдается справка, то есть, по-моему, не выдается справка, ну какую-то справку, наверное, все равно вам дадут. И вы в домашних условиях должны, были, должны будете соблюдать именно вот эту самоизоляцию, 14 дней. Почему дается 14 дней, уважаемые друзья, я объясню, что симптомы, да, они когда проявляются в течение 14 дней. Вы сдали ПЦР, да, анализ, и в течение 14 дней, если у вас никаких симптомов не будет, у вас не будет никаких заболеваемости, вы будете себя чувствовать все хорошо, значит, у вас нет, у вас отрицательно будет результат. И потом после 14 дней, 2 недели, вы можете свободно гулять, ходить по гостям и тому подобное. А если вы сдали, например, как я сказал, в России, да, либо в другой стране, у вас есть справка отрицательная. Вы никуда не будете помещены. Проходите, свободно гуляете. Но, мое мнение, все равно, наверное, сотрудники таможенной пограничной службы будут говорить, это будет рекомендательный характер, что вы должны будете, наверное, соблюдать самоизоляцию все-таки 14 дней, если у вас даже будет отрицательный. Ну, это рекомендательный, конечно, будет характер. но навряд ли такое будет. Поэтому, уважаемые друзья, вот такие вот, моменты, только, как вам сказать, не путайте, Россия не открывала еще границы с этими странами. Открыла только, речь идет сейчас об республике Узбекистан. То есть Узбекистан открывает все границы, воздушные, железнодорожные, автомобильные, все пропускные пункты. Именно со всех стран могут выезжать, она все открыта. Узбекистан вот проявила такую инициативу. Ну, по-моему, они Власти предлагали, то есть, чтобы также Россия открывала границы. Ну, пока положительного ответа нет, уважаемые друзья. Еще раз напоминаю вас, что желтая, зеленая и красная зона. Россия входит в красную зону, уважаемые друзья. Поэтому вот такие вот новости, уважаемые друзья, перед вылетом в Республику Узбекистан, с какой бы страны вы не вылетали, соблюдайте. Которые входят в зеленую зону, им не нужны никакие ПЦР, они свободно едут, улетают, заезжают и все. Ну а красная зона Россия, мой вам совет, то есть лучше сдать в России методом ПЦР анализ. И пропускном пункте уже вы сотрудникам таможенной пограничной службы предъявляете данную справку и свободно идете. Вот такие друзья. А в Россию не открыта пока граница. aziz do'stlar hammaga tushuntirildi mana 1. oktyabrdan yo'li ochilgan uchta zonaga bo'lingan bu yashil sariq qizil rossiya fuqarosi qizilga kiritilgan qizil zonasiga rossiya yo'lni ochmagan faqat o'zbekiston ochilgan siz o'zbekistonga ketishdan oldin albatta 3 kun oldin PCR analizini topshirasiz antitela ga topshirmanglar bu koronavirus analiz ham ikki xil bo'ladi aziz do'stlar antitела emas метод м pr topshirish kerak ptsr ga topshirgandan keyin bu справка o'zinglarni yoninglarda bo'ladi o'zbekistonga kirganda chegarada sizlar poyezdda ketasizlarmi samolyotda moshinada ketasizlarmi chegarada o'zbekistonga kirayotgani ko'rsatiladi ko'rsatilgandan keyin bemalol kirib ketasizlar hozir mana o'zbekiston juda yaxshi bu yangilik yaxshilik bo'ldi hamma o'zbekiston fuqarolari samolyotga bilet olib bemalol rossiyadan chiqib ketveradi faqat moshinda deganda qozog'iston qirg'iziston ochilgan bo'lsa chunki qozog'iston bilan rossiya ochilgan faqat rossiya qozog'iston fuqarolariga bir biriga kirib kelerishi şey, ham mumkin lekin samolyot agar moskva novosibir piterdan samolyot qo'yilsa o'zbekistonga bemalol ketaverasizlar spravkani o'zinlarda oli olasizlar agar iloji bo'lmagan qolgan bo'lsa birontasiga o'sha tamожняi o'zida shu analizni topshirsa bo'ladi deb o'zbekiston nimalari aytgan o'zbekiston saytida yozilgan bu balki o'sha yerda biron analiz qo'yish analizni faqat o'zinglarni shoiga topshirasizlar yani, davlat puliga emas topshirgandan keyin pulliga ham bemalol ketib o'n to'rt kun agar o'sha yerga topshirsanglar o'n to'rt kun uyda o'tirishinglar kerak shunaqa yangilik aziz do'stlar kim yana bir marta aytib o'taman tushunmagan bo'lsa komentariyaga yozasizlar savoligar albatta javob beraman aziz do'stlar obunachilarimiz aka ukalarimiz hammalaringga sog'lik tilayman salomatlik tilayman esdan omon ishlab yuringlar eng asosiysi на кодексе Уважаемые друзья, берегите себя и своих близких, не нарушайте законодательство Российской Федерации, также соблюдайте традиции и культуру, будьте здоровы. И тогда будьте законопослушными гражданами. Всем пока.